assalomu alaykum azizlar yaxshimisizlar yaxshi o'tiribsizlrmi bugun men sizlarga har doim o'xshab chiqadigan farzandlarimizga yoqadigan kekek ya'ni keksni boshqacharoq turi qilib o'zimni usurimda ko'rsatib bermoqchiman bunga hozir bizga kerak bo'ladi 100 g sariyog' va 150 g shakar kerak bo'ladi hozir birinchi bo'lib buni yaxshilab mikser qilib olamiz mana qizajonlar eritib oldi endi ozgina ozginadan shakarni ham solib buni ham mikser qilib olamiz mana qizlajonlar erib bo'lgandan keyin endi ichiga 2 dona tuxumzani chaqib buni ham mikser qilib olamiz Mana bu jarayonlarni ko'rsatmaganim sababi shu shovkin bo'lib ketyapti o'shaning uchun mana qizlajonlar so'lganimizdan keyin endi bunga 125 g sut osh qoshiq разрыхлитель bir osh qoshiq mana bu qora nima deyiladish bo'lsa bo'lmasa shart emas va oltmish gramm nima bu struжка кокосовый struжка va ikki yuz gramm bularni ham yaxshilab mikser qilib mana qizlajonlar hamma massamizni qilib bo'lganimizdan keyin mana ko'rganindek shunaqa qoyiqn bo'ladi endi buni qolipchalarimizga solib chiqamiz qizonlar mana qolip idishim qoli idishiga mana buyqqa qog'ozcha qo'yib ichini ichiga Bismillah. olamizagar ustiga krem qilaman desanglar sizlar krem qili qilaman desa yarim solasizlar agar krem qilmayman desanglar mana bunga o'xshab shunaqa qilib to'ldirib to'ldirib savolamiz. va buni 180 gradusda yana o'zinglarni духов qaranglar 20 o'ttiz minutda pishirib olamiz yigirma yigirma besh minut o'zi pishib ham qizarib ham qoladi yumshoq mayin bolajonlarga yoqadigan shirinlik bo'ladi mana qizlajonlarham pishdi endi buni qoliplardan sekingina olib olamiz mana qizlajonlar mana sizlarga ko'rsatgan uy sharoitida bolalarimizga yoqadigan kekisimiz ham tayyor bo'ldi bu videolarimz sizlarga yoqdi degan umiddaman layk bosishni va obuna bo'lishni unutmanglar